Ijtimoiy tarmoqlarda Sirdaryo viloyatining Sirdaryo tumani Ziyokor mahallasida bir oiladan 3 nafar shaxsning kuygan jasadi qotillik alomatlari bilan topilganligi yuzasidan noxush xabar tarqaldi. 27 aprel kuni soat 02:55 atrofida sodir bo'lgan yong'indan keyin yuz bergan mazkur holat yuzasidan o'ta shafqatsizlik bilan qasddan odam o'ldirish moddasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atildi, deyiladi Bosh prokuraturaning ma'lumotida. Qayd etilishicha, halok bo'lganlar ayol, uning qizi va 12 yoshli o'g'il bola nabirasi ekanligi aniqlangan. Prokuratura va ichki ishlar organlarining xodimlaridan iborat tuzilgan tezkor tergov guruhi tomonidan mazkur qotillikda gumonlanayotgan shaxs qo'lga olinganligi ham ochiqlandi. Hududdagi muxbirimiz Mahfurat Xudoyberdiyeva mudhish hodisa sodir bo'lgan xonadonga bordi va marhumlarning mahalladoshlari bilan suhbatlashdi. Tasvirlardagi ushbu dahshatli manzaralarga birgina olov sabab bo'lgan desangiz yanglishasiz. Ma'lum bo'lishicha tundagi yong'indan xonadon egalari omon chiqishi yoki yordamga chaqirishi mumkin edi, qachonki tirik bo'lishganida. Kechasi soat 2 lar atrofida bizni qo'shni chaqirdi. Chiqsak, olov yonyapti. Eshigini ochsak, to'g'ridagi xona katta yonayotgan ekan. Baqirdik, 1-2 chaqirdik, hech kim chiqmadi. Olov yonyapti. Eshigini ochsak, to'g'ridagi xona katta yonayotgan ekan. Baqirdik, 1-2 chaqirdik, hech kim chiqmadi. Keyin pajarniga telefon qildik. Yarim soat ichida ichkaridan o'lik olib chiqdi, birin-ketin. 3-ta o'lik olib chiqdi. Mana 2 kun bo'libdiki, mudhish holat sodir bo'lgan xonadon joylashgan mahalla aholisining ham tinchi yo'qolgan. Shu bo'lgan voqeadan keyin hali ham o'zimizga kelganimiz yo'q. Daje hovliga chiqishga ham qo'rqadi odam. Biz o'ylaganmiz, bular mehmon ketib qolgan bo'lsa, uy yonyapti deb o'ylagan hamma. Keyin o'sha chiqsam, o'sha pajarni kelgan ekan. Keyin skoriy keldi, keyin o'sha o'liklarini chiqarishgan. Turgan odamlar, ko'chada bo'lgan odamlar hammasi shokka tushdi. Qizil yaqinda mana kecha kelgan, uchib kelgan Rossiyadan chet eldan. Ta'ziya marosimlari sabab biz marhuma ayolning chet eldan yetib kelgan qizi bilan suhbatlasha olmadik. Lekin mahalla raisining aytishicha, menda juda ham qattiq ta'sir qildi u sabab insonni u darajalik kuy nima qilish juda ham yomon. O'lik xonadan berilgandan keyin olib kelib qabristonga dinimizni urf-odatlarimizga asosan shu qanday bo'lsa shunday qilib ko'mdik. 3-ta mayitni tog'asini uyidan chiqardik. Endi sababki u yongan uydan bo'lmasdi u narsa. Notinch oilalar ro'yxatiga olmaganmiz. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi AJ bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Mahfurat Xudoyberdiyeva, Sirdaryo.